Nurobod tumani 1-sektor hududiga qarashli Sazag'on mahallasini parrandachilikka ixtisoslashtirish bo'yicha chora-tadbirlar belgilanib, bu borada dastlabki ishlar boshlab yuborildi. Mazkur mahallada 50ga yaqin xonadonlar parrandachilik bilan shug'ullanish istagini bildirishgan. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili ostida tarqatilayotgan bu jo'jalar hozir 2000 ta mana shu yerda jo'jalar va bu yana 10 000 taga ko'paytiriladi. Mana shu jo'jalar bugun tuxumdan ochib chiqqaniga hali bir kun bo'ldi. Aholi buni o'z ehtiyojiga yarasha qabul qilib uyda parvarish qilishni yo'lga qo'yishgan. Navobod nasrli parranda mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan bir mahalla bir mahsulot tamoyili ostida mahalla fuqarolarining xohish va ehtiyojiga ko'ra jo'ja tarqatilib, ularni parvarish qilish borasida ham tavsiyalar berilmoqda. Bugungi kunga qadar 10 ming dona, 10 ming bosh parrandaga biz navobod nasrli parranda bilan shartnoma qilib keldik. Mana shularni hozirgi kunda aholiga tarqatyapmiz. Bir xillari bank kredit asosida olinyapti. Bir xil aholini o'zi ertaga kunda mana shu broyler jo'jalar bir oy muddati ichida tayyor mahsulotga aylanadi. Buni eng yana bir yaxshi tomoni hozir 10 000 ta jo'ja tayyor bo'lgandan keyin 10 000 ta jo'jani yana shu navbat naslli parranda fermer xo'jaligi o'zi bizdan qaytarib oladi. Qaytarib oladi-da shunga hech qanday pulda, boshqa narsalarda muammo bo'lmaydi. Aholi qayerga sotamiz ekan, nima qilamiz ekan degan tashvishni qilmaydi. O'zlari sotib, qaytarib olib turib, o'zlari yana shu mahsulotni o'zini eksport qiladi. Sazag'on mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Shahnoza Daminova ham jo'ja parvarishlab, uni ko'paytirish borasida birmuncha tajribaga ega. Shu bois imkoniyatdan unumli foydalanib, u jo'ja xarid qilib oldi. 30 ta jo'ja oldim. Buni boqaman. Foydasidan bolalarim uchun tuxum bo'ladi. Oldim. 10 ta olgandim. Ha, 10 ta olganini foyda olib ko'rdim. Tuxumga kirib foyda bo'lgani uchun yana qiziqib, oilamiz uchun ko'proq olyapman hozir. Tadbirkor Shahram Nosirov parrandachilikni rivojlantirish, bu ko'nikmalarni aholiga o'rgatish borasida ezgu sa'y harakatlarni olib bormoqda. Avvalo bugungi kunda tuman miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, pandemiya sharoitida aholining aslan kam ta'minlangan qatlamini ijtimoiy himoyalash maqsadida yana 1893 nafar fuqarolarimiz xonadon ro'yxatga olingan. Shundan 2883 nafar mehnatga layoqatli fuqarolarimiz ro'yxatga olingan bo'lib, tuman ishchi guruhi tomonidan ular barchasini bandligini ta'minlash, eng avvalo o'zining lozim darajada xonadonida bandligini ta'minlash ishlari olib borilmoqda. Aholining talab va istaklari o'rganilib, tumanda bu tadbirlarni doimiy ravishda amalga oshirish rejalashtirilgan.